Yaxshimisiz, yaxshimisizmi? Kelayotgan yillar bilan. O'zinglar qandaqlar? Yaxshi, rahmat. Salomatlarni eson-omon bolalarimiz. Ruslan, bolalarimiz. Assalomu alaykum dada. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamay. Yaxshi yuribsizmi? Yangi yashayapsizmi? Ha, yaxshi. Seni boshingiz sog' bo'lsin, omon bo'ling. Assalomu alaykum dada, qandaysiz, yaxshimisiz, charchamaysiz, yangi yillaringiz bilan, yangi yilga yaxshi chiqyapsizmi? O'tiring. Ya, Shakka aka. Dada, mana bu yangi yilga nevaralar bilan choy ichasiz. Ha, rahmat. Mana. Rahmat. Deningiz sog' bo'lsin. Hayotingiz shirin bo'lsin. O'tiring. O'tiringlar, o'tiringlar yigitlar. Xudoya amin. Allah canından hammamiz o'ynab kulib mana shularga omonatdan yetaylik. Allohu akbar. Qandaysiz dada? Yaxshi, o'zingiz sog'lig'ingiz yaxshimi? Omon bo'ling. Qaqding kedinglar. Yo'q, sayramdan. Kamiljon. Ikkitamiz sayramdin. Ha, sayram ekan. Ikkitamiz sayramdin. Sayram, sayram. Bittasi Samsonovkadan, bittasi Krasnovoddan, bittasi Belovoddan. Yig'ilib kelyapmiz. Ha, yaxshi, rahmat kelganinglarga. Yangi yildan oldin bir ko'rib ketaylik deb. Sizlar ham bu armiyada bo'lgansizlarmi? Birga bo'lganmiz. Ha, barimiz. Birga bo'lganmiz. Qayerda bo'lgansizlar? Moldaviyada, desantda, Moldaviyada bo'lganmiz. Moldaviyada, Moldaviyada. Ha, Mal- Qarabaqda desa, Qarabaqda bo'ldi dada. Evet, Karabak'ta bo'lganmiz, dedim, Bo'lgan Moldaviyada. ekansizlar. Ha, sayramdan bor edi, endi esimdan tushib ketdi. Ya, ko'p edi. Bizlar ham 44-yili borganmiz mana Chimkentdan. Sempalatsiga borib, Sempalatsidan aqa urushga olib ketgan. Polshaga bordik. Polshada tushib, poyezdga minib Germaniyaga o'tib, tunda urushga ketgan. Bor edi sayramdan. Endi ular esdan chiqib ketdi. Это на выходе один, наверное, да? Или Rahmat. Hammanglarimni sayramdan. Ha, mana bu yoqda ikkitasi Sayramdan. Man o'zi tegman Sayramliqman. Samsonovkada turaman hozir. Keyin Samsonovkada. Samson. Endi aqa sayramga ham borib yurganimiz shu ma'lum bitta muallimlar bo'lgan. Jo'ra degan bo'lgan edi. Ma'lum. Qanchalari ma'lum bo'lishlar, qanchalari da kalar edi. O'ylanganlar ham bor edi. Yana mana avliyaning ortida ariq bor, shuni tumanlarda ya sayramda qolib yerda ana bo'lgan, doktor bo'lgan. Mal doktor bo'lganda unikiga borib to'ylar o'tkazib borib keladi. Endi sog'lab qoldik mana. Rahmat kelganlarga. Ha, choyimni harakat. Yo'q, Yo'q, kerak yo'q. Ha, yo'q. Men o'zim shu o'zbek bolalari sayramni. Sayramni taramak deysan. Sayramlar man ko'p mashina haydadim. Zavodga borardik-ku, mashina olib borib kapitaliga o'tkazib kelardik, borib olib kelardik. Remzavod Ha, turdi. Remzavod. O'zingizni sog'liqlaringiz yaxshimi? Sog'liqlar endi yaxshi, hech boramayman, oyoqlari og'riydi. Eng kerak ana shu sog'liq. Deningiz sog' bo'lsin, boshingiz omon bo'lsin, boshqasi bari topiladi. Ikki oyoq yurgizmaydi. Endi menda hech kim farqi yo'q, bu Qorabuloqdan 26-yil tug'ilganman. Bir man qoldim. Boshqasini bari ketdi. Ko'p edi endi ilgari mana yerda chaqirib turadigan edi voenkomatlar. Aqa-baqa olib borib barini qo'shib boshini. Kamiljon, mana на выходе делаем. Нет, сейчас Сейчас. сразу. Dada, oldingi kelganimizda sizga. Mana shunaqa bir medal nima qilgandik. Veteran ВДВ, десантник man degandiz. Shunga удостоверение si qolib ketgan edi. Ana shu удостоверение ni olib keldik. To'xtang. To'xtang, manga военный emaslar, man ananda bo'lganman. Parashyutist bo'lganman. Shu, bizlar ham shunaqa bizlar. Bir polskida. U значок ni keldi taxtada ikki marta keldi. Ana o'zbek bola qo'shilib keladi. Ha, Sharaf, Sharaf. Ha? Sharaf, Sharafiddin bu. Ha. U ashim chiqib endigi safar olib kelaman dedi. Man aytdim, bu значок ni manga berganga bir tiyin zakimiti bo'lmadi. Ha. Uni man o'zim bir o'zim Советская закалка. Akkanoy hali. Ikki marta keldi bir qozoq bilan keldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu medalni bizlar bergandik. Desantlar bergandi. Qarabog'da bo'lgan nimalar. Ben Ikkinchi avgust. armiyada bo'lganman, Belarusiyada Polsk degan yerda. Qancha прыжок im bor degandingiz? Ha? Qancha marta sakraganman degandingiz? 17 marta tashlaganman. 27 demadingizmi? 27 ta degandingiz. Asli chiqib. Ha, 27 degandingiz hozir. Hani esam yetgan chiqarman deb. Ashimdan tushib ketadi. Kelin boshqa gap yo'qmi? Yo'q, ishda edi. U ilgari endi kelgansan. Ha, постоянно kelyapmiz-ku. Medalni bizlar taqqandik sizga, shu kelganda. 2 avgust edi. День ВДВ edi. ВДВ desantlarning kuni edi. Lekin yana sayramlik yigitlar kelgan edi. Ha, shu rayondan Tereskada o'tirgan edik. Ha, bizlar kelganmiz. Ha. Ular ya ashulani qildi. Ashula bir parda yedi. Ketdilar.